sizni boylik formulası daromad topasiz, xarajatingizdan daromadingiz ko'p bo'ladi va jamg'arma hosil qilasiz. Hayotingizni birinchi etapida 5 yilmi 10 yilmi uni investitsiyalarga yo'naltirasiz. Natijada sizda kapital paydo bo'ladi. Odamlarni boy qiladigan narsa bu narsalar emas, bu kapital. Bizda boylik deganda noto'g'ri tushuncha bor. Boylik deganda ko'p narsalarni ega bo'lishlikni boylik deb tushunamiz. Lekin yoshlikda shu narsani boylik demaymiz. Farzandingizga misol uchun bitta yaxshi o'yinchoq olib berdingiz. Eskiradi, keyin yangisini olib bersangiz, farzandingiz boy bo'lib qoladimi yo yangi o'yinchoqli bo'ladimi? A nega katta bo'lganda shuni boylik deb tushunamiz? Katta bo'lganda shu narsani biz boylik deb tushunamiz. Bitta mashinamiz bor edi. Masalan, Matizda yuruvdi yoki Spartda yuruvdingiz, uni sotib Lacetti qilsak, men boy bo'ldim deyman. Undan ko'ra yaxshisini oldim. Yoki Lacettini evaziga Malibu kelsa, men yana ham boy bo'ldim deymiz. Yoki bir xonali uyim bor edi, o'shani 2 xonali qilsam, men boy bo'ldim deb tushunamiz. Yoki uyim kvartirada turardim, uchastkaga o'tsam, men boy bo'ldim deb tushunamiz. Aslida sizni xarajatlaringiz ko'payadi. Misol uchun Lacetti'da yuruvdingiz, benzini, uni moy almashtirishi, boshqa-boshqa zapchaslari avariya bo'lsa, arzonroq tushadi sizga, to'g'rimi? Lekin Malibu sizga nima bo'ldi? Rasxod ko'paydi. Sizni daromadingiz oshmadi-da, o'sha uringda turuvdingiz. Siz misol uchun 1000 dollar topayotdingiz, Lacetti haydab yuruvdingiz. Lekin avtokredit evaziga Malibu qilib oldingiz. Sizning 1000 dollaringiz ko'payib qoladi endi Malibu'da yurganingizga. Lekin shunga ega bo'lganimiz biz nima tushunamiz? Boy bo'ldim tushunamiz. Jonsilami, narsalarga ega bo'lishlikni biz boylik deb tushunamiz. Boshqa qo'shnimizdan bizning narsalarimiz qimmatroq, narsalarimiz ko'proq bo'lsa, biz qo'shnimizdan boy deb tushunamiz-da. Aslida boylik bu narsalar emas. Kapitalni egalik boylik hisoblanadi. A nimaga Yevropa, Amerika shu boy bo'lib ketsa, ular fokus shunga qaratdi. Kapitalni o'stirishga harakatni, narsalarni ko'paytirishga emas. Faqat hayotini birinchi qismida kapitalni o'stirishga harakat qildi. O'shaning uchun ular mana shu formulani bu yerda endi delta jamg'arma bo'lsa N bu investitsiyalar soni mana bu belgi bu kapital. Simvolistik olamiz, chunki tushunarli bo'lishi uchun. Mana shu formulaga evaziga endi sekin ikkinchi o'ringa chiqamiz. Moliyaviy xavfsiz o'ringa chiqamiz. Nima qilamiz? Birinchidan buni yozib oldinglar. Birinchidan o'zimizni strategiyamizni tuzib olamiz. Birinchi yozinglar, strategiya belgilab olish. Strategiya so'zini hamma tushunadimi? Strategiya. Nima degani? Orzuga, maqsadga eltuvchi yo'l. Oldindan ko'ra bilish. Oldindan ko'ra bilish. Yana. Tizimli harakat. A nuqtadan B nuqtaga yetib borish. Yana. Hamma har xil fikrda, endi hamma bir xil fikrga kelish uchun qisqacha tushuntiramiz. Bizning maqsadimiz moliyaviy erkinlikka erishish, to'g'rimi? Oliy maqsad, demak maqsad qo'ydik, moliya erkinlikka erishaman deb. O'sha eng yuqori bosqichga chiqaman deb maqsad qo'ydik. Maqsad qo'yganingizdan keyin sizda endi o'shanga erishish uchun strategiyangiz bo'lishi kerak. Oboradigan yo'l, ya'ni maqsadga intiluv oboradigan yo'l. Misol uchun men bu yerda turibman, masjidga borish uchun nechi xil yo'l bor? Mana shu masjidga kelish uchun nechi xil yo'l bor?
Masht, neç xil yo'l bor? Mashtga kelguncha. Ha, sakkiz xil yo'l bor. 10-15 xil yo'l bor, to'g'rimi? To'g'ri, mana bu to'g'ri kelishi mumkin. Bitta yo'l, misol uchun. Yo'q bo'lsa, mana bunaqa aylanib, mana bunaqasiga, mana bunaqasiga, mana bunaqasiga borishim mumkin, to'g'rimi? Yoki mana bunaqasiga, aylanib, mana bunaqasiga tushishim mumkin. Yo'q, mana bunaqasiga tushishim mumkin. Ya'ni belgilangan yo'lni tanlay olmasangiz, hamma har xil yo'l bilan yetib borishi mumkin. O'shaning uchun manzilga eltuvchi yo'l bu strategiya. A nuqtadan B nuqtaga sizni olib boradigan yo'lingiz bu strategiyangiz. Qanaq qilib boraman? Endi iloji boricha qisqa yo'l bilan borish harakat qiladi, to'g'rimi hamma? Tez va qisqa yo'l bilan borish harakat qiladi. O'shaning uchun sizlar strategiya qilasizlar, nima qilasizlar? Hech bo'lmaganda daromadimni har yili 20% ga oshiraman deb strategiya qilasizlar. Daromadni hech bo'lmaganda har yili 20% ga oshiraman. Ya'ni 1000 dollar topayotgan bo'lsanglar, nima qilasizlar? Bir yilda kamida 1200 dollarlik daromadga chiqishga harakat qilinadi. Lekin xarajatlarimni 15% dan oshirmaslikka harakat qilasizlar. Misol uchun 1000 dollar xarajat qilayotgan bo'lsanglar, maksimum 1150 dan oshmasi kerak bo'ladi. Ya'ni bu faqat inflyatsiya hisobiga. Odatda eng to'g'risi moliyaviy erkinlikka erishguncha belgilangan, qat'iy belgilangan xarajatda yashashni strategiya qilib olishlik bu ham juda muhim hisoblanadi. Misolchi, men o'zim haligacha 1000 dollarga yashayman. Uyga xarajat qiladigan qancha pul topishimdan qat'iy nazar to moliyaviy erkinlikka erishguncha 1000 dollarga yashayman deb o'zimga strategiya tuzganman. Ana shu doirada xarajat qilaman xolos. Qolgan pulni hammasi уже yig'ishga, nakopleniyaga ketadi o'shanda. Ya'ni daromad oshgan sari xarajat stabil tursa, avtomatim sizlarda nima paydo bo'ladi? Kapital jamg'arma paydo bo'lishi tezlashadi, ko'payadi. Lekin ko'pchilik holatlarda daromad oshgan sari xarajat ham oshib ketaveradi-da. Oshib ketaveradi. Ana shu narsani kontrol qilmaslik birinchi sabab bo'ladi jamg'armani paydo bo'lmasligiga. O'shaning uchun strategiya deganda qat'iy o'zingizga belgilab olgan nima? O'zingizga qat'iy bir qoida qilib belgilab olishingiz kerak. Ana shu qoida evaziga natijada keyin jamg'armalaringizni investitsiya enlarga ko'paytirishni boshlasangiz, kapitalingiz ko'payishni boshlaydi. Endi birinchi moliyaviy xavfsizga chiqib olishimiz keyin strategiyani belgilab oldik. O'zingizga o'z so'z berdingiz. Masalan, har qanday odam ma'lum bir sohada ishlayotgan bo'lsa, ko'paytirish uchun ta'sir etuvchi faktorlar bor. U faktorlarni ham tushuntiramiz, lekin mana shu faktorlardan foydalansa har qanday odam yildan yilga daromadi oshadi, to'g'rimi? Bilimi, tajribasi, oddiy ishchi bo'lsa ham lavozim nuqtai nazardan o'sganda ham puli ko'payadi-ku, oyliklari ko'payadi misol uchun. O'shaning uchun biznes ham 20-30% o'sish bo'lmasa u вообще bankrot bo'lishga olib boradigan narsa hisoblanadi. Shu formuladan foydalanib, birinchi navbatda xarajatlarimizni qat'iy belgilab oldik. Deylik 1000 dollarga yashashni belgilab oldik uslovini. Qat'iy belgilab oldik. Belgilab olganimizdan keyin birinchi navbatda jamg'armamizni summasini 6 oylik xarajatlarga yetadigan summaga olib kelib olamiz. Birinchi navbatda moliyaviy xavfsizlik darajasiga chiqishi birinchi sharti xarajatlarni summasini 6 oylik darajaga olib chiqa olamiz jamg'armamizni. Bu nima deyilgani? Bu sizni xavfsizlik yostiqchasi bo'ladi. Xavfsizlik yostiqchangiz bo'ladi. Odatda mashinada, avtomobilda xavfsizlik yostiqcha qachon kerak bo'ladi? In avariyni situatsiya bo'lsa, sizni hayotingizni saqlab qolish uchun narsa kerak, to'g'rimi? Qimmat mashinalarni nega asosan qimmat bo'lishligi sababi ularda xavfsizlik yostiqchasi ko'p bo'ladi.
ve sizi her kendi avariyelerde hem hayatınızı saklap kalıcı ge kafalatı bo'ladi. O'shaning uchun ham chet el mashinalarda qimmatlilikka shu narsa ham katta ta'sir qiladi. Oddiy misol uchun mashinada xavfsizlik darajasi juda past bo'lsa, qimmatroq mashinada sizni avariya holatda ham xavfsizligingiz ta'minlanadi. Mana bu narsa sizni xavfsizlik yostiqchasi. Deylik, agar 1000 bo'lsa bu qancha bo'lishi kerak? 6000 dollar. 6000 dollarni hech qayerga ishlatish mumkin emas bo'ladi. Bu pul uyingizda mas uyingizdan ham uzoqroq joyda saqlash kerak. O'zingizga nedostupni, ya'ni sizga olishingiz imkoniyati bo'lmagan joyda saqlashingiz kerak. Nega? Deylik ishlatmaysiz. Maqsad qilib ishlatmayman, shu kritik holatda buni ishlatishga ruxsat beradi. Deylik, daromadingiz to'xtab qoldi, pandemiya bo'ldi-da, hech qayerda ishlamayapsiz, ishdan bo'shadingiz. Ana shu holatda har oy 1000 dollarga siz uje xarajatingiz tayyor. 1000 dollar siz yashamaysiz. Uje mana shu uruvinda yashayapsiz. Ana shu holatda 6 oy sizni boqadimi mana bu bemalol? Ana shu holatda ishlatish mumkin, kritik holatda. Lekin buni uyda saqlash mumkin emas. Nimaga? Odatda uyda saqlash mumkin emas. Nimaga? Qarz so'rab keladi. Keyincha? Narsa olgisi keladi. Ko'p holatlarda nima bo'ladi? Agar sezgan bo'lsanglar, umuman puliz bo'lmaganda hech kim sizdan so'ramaydi. Lekin 3-4 so'm 100 dollar puliz paydo bo'lsa, albatta kimdir qarz so'rab kelishni boshlaydi. Endi qarz so'rasa berish kerakmi, bermas kerakmi? Ha? Ha? Alohida ajratib berish kerak. Siz ko'p bergansiz-da, shuncha. Endi chiqara olmayapsiz-da. Qarz berish deganda qoida shunaqaki, odatda voz kechishdan rozi bo'lgan qismigacha berishga yaxshi hisoblanadi. Ya'ni uni qarzi hasana deydi-yu. Qaytib kelishiga umid qilmasangiz, o'sha summaga o'shani bering. Endi uyingizda pul turibdi, qarindoshingiz keldi, qarz so'radi. Bu pulni ishlatishingiz mumkin emas bo'lgan pul, qarzga ham berish mumkin emas bu pulni. Bermasangiz ketgandan keyin o'zingizga o'zingiz qiynalasiz va bermadim, vijdon oldida qiynalasiz. Bo'lib turib, yo'q desangiz, yolg'on gapirdim, bermadim, yordam bermadim, o'zingizni o'zingiz qiynaysiz, to'g'rimi? Bervorsangiz hammasini u bo'ldi, qaytib kelmaydi, o'zingiz ertaga qiyin ahvolga tushsa, siz o'zingiz qarz so'rashingizga to'g'ri keladi. Daje o'sha bergan pulingizni ham qaytib bermasa, o'sha katta stresslar paydo bo'ladi, to'g'rimi? Qo'l bilan berib, oyoq bilan olish degan bugungi kunda modaga kirdi uch narsa. Alloh oyoq bilan ham olib bo'lmayapti hozir misol uchun bergan narsani, to'g'rimi? O'shaning uchun bu pulni iloji boricha uydan uzoq, bankdami yoki boshqa birov da qo'lidami saqlasanglar yaxshiroq bo'ladi. Endi qarz berish kerak deganda, misol uchun ko'chada qarz bersa 1000 so'm, 2000 yoki 5000, 10000 bersangiz qaytib beradi deb bermaysiz-ku, to'g'rimi? Shuni berasiz, unutib yuborasiz. Mabodo agar uyda saqlab berish kerak bo'lgan taqdirda ham voz kechishga tayyor bo'lgan summani bering. 100 dollar bo'lsa, 100 dollar qaytib kelsa ham mayli, menga hech narsa qilmaydi. Desangiz o'sha summani bering, o'sha miqdor. Hammaniki foizda belgilanmagan, o'sha miqdor sizni darajangiz bo'ladi. Hammada har xil bo'lganligi uchun voz kechish.